Assalomu alaykum bizni kutganlarga yoki tasodifan ko'rib qolganlarga. MTV da yana bola tilidan va men Ruxshona. Biz boshladik. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Ismingiz nima? Mana ismimni Ismaloq. Ismaloq? Iyo, tavba, nimaga? Chunki mana ismim boshida maqsadimiz edi, endi Ismaloq qo'yishdi. Mana Ismaloq. Siz ham Ismaloqmisiz? Nonquloq. Nima quloq? Non. Nonquloq? Nimaga? Ha, quloqim shunday. Xo'p, bolalar, bugun qayerdan keldinglar? Men Ohangaron viloyatidan. Juda ham yaxshi. Yo'lda nimalarni ko'rdinglar? Men ko'proq yo'lda trekker, avtomobil, KAMAZ, tanka viloyatlarini ko'rdim. Hamma narsaga savol berib tashlayman. Hamma narsaga savol berib tashlaysiz? Menga ham savol bering chiqan. Sizga ham nima savol beray, ha? Xohlagan savolingizni bering. Menga bir savol berib qoling. Kelishdik, xo'p. Ibrohim, eng boy odam kim? Men. Necha pulingiz bor? Menda pul yo'q. Kutti bo'lsam pul olamanu. To'g'ri aytdimmi? To'g'ri bo'lsa kerak. Ha, to'g'ri. Necha yoshda mashina haydasa bo'ladi? Adalay o'qisayam paytimda haydasam bo'ladi. Adam mashinasi bor. Qanaqa mashinalar bor? Avtomat korobkan Spark'ti. Avtomat korobkan Spark'ti. Kim bilan ko'p telefonda gaplashib turasiz? Buvim bilan. Nima haqida gaplashasiz? Buvim menga narsalar beriboradi. Oldinlar berardi, endi bermay turdi. Adam olib kelyapti, kechirur. Nima olib kelyapti dadangiz? Har xil sirli chopa-chopis. Ham tutulis, sulal, vilola, sulalda. Xo'p, olimjon, chempion nima degani? G'alaba qozonish. Qoyil, barakalla. Chempion bo'lish uchun nima qilish kerak? Mastirish kerak. Nima qilish kerak? Mastirish kerak. Mastirish kerak? Mastirib, to'p otish kerak. Eng qattiq kim baqiradi? Bilmayman. Nima bilasiz? Kartoshkani bilaman, sabzini bilaman, popkornni bilaman, Coca-Cola'ni, chupa-chupsi, toyboksi. Kim bilan ko'p telefonda gaplashasiz? Adam bilan. Adangizga bir telefon qilingchi. Telefonimni olib kelmadim. Telefoningiz ham bormi hali? Yo'q. Ha. Men telefonim yo'q. Yerni nega chopishadi? Odamlar tushib ketsin deb. Jangi. Odamlar nimaga yerga tushib ketadi? Chunki yomon odamlar nima qilishadi-de? Yomonlar. To'g'ri aytdimmi? To'g'ri bo'lsa kerak. Ha, to'g'ri. Ko'zlar malakim, lakim, oppoq tilakim. O'zing kelakim, palizotat. Qoyil, barakalla. Kimlar uchun biz edik bir badabiylar. O'zbekni qon qaqshatganda o'zbek siylar. Holimizni qon kuzatdi yaksaviylar. Topganimiz handalakdir. Tilim, ona tilim. Kechir meni, ona tilim. Onam erkam deb kuchganda tunlar yali. Erkim yo'qda zir qiladi bir joylarim. Paravozni hamsiratgan buxtoylarim. Ortinlarim, madallarim, ipaklarim. Qoyil, barakalla. Bu she'rni sizga. Har shevangda ming jilola, har nomangda ming jilola. Qodiringlar uchib bo'lalo Abdullola, sening qatgan kuning men tug'ilganim. Bo'ldi. Bo'ldimi? Ha, lekin yana bitta, ikkita she'rim bo'ldi. Xo'p, aytib bering. Uchta. Xo'p. Yashil qizil kitobchamiz, yaxshi qiz kitobchamiz, suratlarni ehlang-barang ko'lingizga olib qalang. Unda ko'pdir qo'shiq ertak o'qiganlar bo'lsa, senda kitob o'qib zavqlanamiz, ulg'ayamiz, shodlanamiz. Babuchka, lyubimaya, ya samaya krasivaya, glaski malati, luki zavati. Qoyil, barakalla, shuncha she'rlarni
yodlashga sizga kim yordam bergan? Men o'zim ana shu mehmondorchiligi va ona tilimni o'zim yodladim. Lekin babuchka Lubimaya bilan nimani kitobchamizni onam kichkinaligimda o'rgatganlar. Nimadan qo'rqasiz? Hech narsadan qo'rqmayman. Lekin duplidan qo'rqaman de. Dupli kim u? Qorong'ida chiqadi-ku. O'sha. Kim chiqadi qorong'ida? Vadadan-dan-dan-dan qilib boshlanadi-ku. Ko'rganmisiz? Yo'q. Nima? Nima ko'rmagansiz? Qayerda ko'rsatdi uni? Bizning uyimizda, chiqunchada. Ha. O'sha yerda ko'rsatadi televizorimiz. Kiman qo'rqaman de? Ha. O'shanga. Shunda polvon bola duppli odamdan qo'rqadim. Nimaga? Chunki u maskasi bo'lsa qo'rqadi-de. Ibrohim kimni puli ko'p? Adam pullar ko'payibdi, sekin-sekin ishlab turdi. Pullar ko'payib ketsa keyin nima qiladilar? Men nafsilobiya valli kelganlardan keyin. Keyin yana pullar kamayib ketadi. Keyin yana boshqada undan ham, yana ham ko'p pul topadilar. To'g'ri aytdimmi? To'g'ri bo'lsa kerak. To'g'ri. Siz ham erinchoqmisiz? Yo'q. Kim erinchoq uyda? Gunnoza senim. Nimaga? Muhammad ukamizni ukamizga azob beradi. Shuning uchun oyim ura. Nimaga azob beradi ukangizga? Yaxshi ko'radi dedi. Yaxshi ko'rgan uchun azob beradim. Ha. Yolg'on gapirib turasizmi? Yo'q. Kecha kimni aldadingiz? Gunnoza aldadim. Nima deb? Bir Gunnoza, men senga anov beraman, o'zimni o'yinchog'imni yur deb aldadim. Gunnoza uxlashga kirgizishim kerak edi. Shuning uchun aldadim Gunnozani de, keyin chiqdim. Kimlaringizni kim olib berdi? O'zimda bor edi, olinmagan, yangi olinmagan. O'jonmanga uzun, orqasi uzun, oldisiga olti qo'yni olib bermoqchilar. O'jon tuflilar bor, degan yaltiroq qoladi. O'shani kiyib kelaman. Yolg'on gapirgan bolalarni nima qilish kerak? Urish kerak. Nimaga? Shunga aldis. Men o'jonim aldisam urishadilar. Nima deb urishadilar? Baraka. Ugulga urishadilar. Ugul nima o'zi? Bilmayman, lekin ugul bilmayman de, lekin jirafa sariq bo'ladi. Ha, jirafa sariq bo'ladimi? Xo'p, siz to'yda nima qilasiz? To'yda o'tiraman. O'tirish uchun borasizmi? Ha. Kim yolg'on gapiradi? Aziz. Aziz kim? Ukamam. Aziz to'polanchi bola. Ukamam meniki ham, meniki tishladigan ukam. U baqira Muhammad Sadu. Nimaga? Tuflidi. Nima deb baqiradi Muhammad Sadu? Ashula aytayotganda, ashula aytayotganda baqiraya boshlaydi. Kim bilan kim urushganini ko'rgansiz? Onajonim. Onajonim bilan men urushganman. Nimaga? Boks o'ynaganman. Boks o'ynashni bilasizmi? Kim yutadi? Men. Kuchim ko'p. Yo'q, kuch narsa. Mana oyingiz bilan qanday qilib boks o'ynaysiz, ko'rsatib bering. Boks. Agar siz ham farzandingizni ko'rsatuvimizda ishtirok etishni istasangiz, unda internet sahifalarimizda bizni kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.